abu g'azotida munofiqlar to'g'risida nozil bo'lgan oyatlarda davom etyapmiz yana shu oyatlardan biri va minhum deb boshlanadi bu ham yana ulardan ba'zilari deb bu uslub juda ko'p kelyapti takror takror tanbeh beryapmiz qur'oni munofiqlarni basharasini ochish uslubi bu ulardan ba'zisi unday ba'zilar bunday deb takror takror ularni sifatlarini keltiraveradi

ayting sizlarga yaxshilik qilog'i u kishi ollohga ishonadilar mo'minlarga ishonadilar va sizlardan iymon keltirganlarga rahmatlar rasulullohga ozor beradigan kishilarga alamlik azob bor bu nima degani payg'ambarga ozor berib payg'ambarni quloq ular aytishganki rasululloh sollallohu alayhi vasallamni nimani eshitsa ishonib ketaveradigan bir qulog'iga lag'mon ilib ketsa aldanib qolaveradigan o'ta bir sodda odam deyishgan rasulullohni bunday deyishlariga sabab mana ko'ryapsiz o'zlaricha ular kelyaptida rasulullohga bizni kechiring uzrimiz bor edi uyimda hech kim yo'q edi tuyam yo'q edi deb o'zicha lag'mon ilgandek bo'lsa rasululloh sallallohu alayhi alayhivasallam zohirni qabul qilib qo'yoryaptilar hop boraver kechirdim seni deyaptilar istig'for aytyaptilar haqqiga ana yani shunda ular o'zlaricha o'ylashganki qulog'iga tepsa bo'laydigan odam bu odam deb o'ylashgan tushunyapsizmi ana shuning uchun rasulullohni quloq degan ular nimani eshitsa ishonib ketaveradi bu odam degan a biz kelib unga tuyamiz yo'q desak laqma bo'lib ishonib qolaverdi bizga degan bittamiz kelib uyimda hech kim yo'q desa laqillab ishonib qolaverdi unga ham degan buni ular o'ylashardiki rasululloh soddalikdan shunday qilyapti deb o'ylashardi yani rasululloh aslida bilib turardilar ular bahonadan qilayotganligini shunig uchun ham masalan kab molik kelib izni so'raganda ruxsat so'raganda g'azab bilan jilmayib qo'ydilar deyildiyu nima uchun boshqa munofiqlarga shunaqa qilmaganlar chunki ularni munofiqligini bilganlar ka esa musulmonligini bilganlar shuning uchun ham rasululloh kim qanaqa qilib izini so'rayapti u laqmalik qilib naia unaqa e, qilib kim aldasa aldanib qolaveradigan odam bo'lmaganlar balki bu munofiqlar laqma aslida rasululloh ularni kechirib yuboraversa o'ylardiki ular öler, biz aldab qo'ydik u kishini deb o'ylardi ana yani shunda ular rasulullohni quloqdirdi nimani eshitsa ishonib ketaveradi ikkinchi bir tafsirda aytilganki rasulullohni quloq deyilganda de, atrofdagilar nima deb uni aldasa aldanib ketaveradi atrofidagi sahobalari ham uni aldasa hozir bunda demak ham rasulullohga tana ham sahobalarga tana bo'ladi bu sahobalar nima desa ishonib ketaveradi degani masalan rasululloh ko'pincha sahobalardan maslahat so'rardilar badr jangida o'tdik bir joyga tushdilar bir sahoba keldi y rasululloh bu joyda olloh sizga tushirdimi yo o'zizcha tushdizmi deganda de de, o'zimcha tushdim desalar bo'lmaydi desa boshqa joyga ko'ching desalar ko'chib ketdilar xuddi shunga o'xshab haybar g'azotida ham shunga o'xshab boshqa voqealarni ham qarasangiz sahobalar agar rasulullohga maslahat bersa rasululloh shundoq o'z fikrlarini ham tashlab yuborradila agar u oyat hadis bo'lmasa shundoq sahobani fikrini olaveradilar mana uhud jangida rasululloh madinada qolishga moyil edilar yoshlar yo'q chiqaylik chiqaylik deyishdi işte. rasululloh salllohu alayhi vasallam at chiqamiz dedilarda chiqib ketaverdilar handaq g'azotida salmon foris atrofda handaq qazaylik deganda bo'pti handaq qozamiz dedilarda handaq qozib ketdilar ko'ryapsizmi sahobalar rasulullohga nimani maslahat bersalar rasululloh sallollohu alayhi vasallam uni to'g'ri deb bilsalar olaverardilar endi munofiqlar kelganda rasulullohni bu hislatlarini qarab kim bu odamni agar qulog'iga tepsa tepilib ketaveradigan bir quloq odam bu deb mazxara qilishgan o'zaro o'rtalarida biz shuncha aldaymiz hech bizni bilmaydi degan sahobalar nima desa o'zini fikri qolib unikiiga ergashib ketaveradi degan rasulullohni o'ta bir sodda ular uni u kishini ustidan kulib yurganliklarini sezmayapti deb o'ylashgan ana shu quloq degani ko'ryapsizmi bu narsada ular ham rasulullohga ozor beryapti ham sahobalarga ozor beryapti xuddiki sahobalar ham rasulullohni qulog'iga tepib yursa rasululloh bilmaydi nima qilish kerak desa qilib ketaveradilar ya'ni bu rasulullohni boshqaruvlari zaif degan tana chunki bir odam boshqaruvchi bo'lsada atrofdagilardan maslahat so'rab kim nima desa o'shani fikrini qilib ketaversa o'zini bir qarori bo'lmasa ana shunaqangi odamni quloq deyiladi ya'ni qulog'iga ama desangiz ilim qolaveradi munofiqlar rasulullohni mana shunday deyapti xullas olloh nima deydi endi bunga payg'ambarga ozor berib rasulullohni quloq deydiganlarga qo'l ayting siz uzun ha rasululloh quloq rostdan ham ozillakum sizlarga yaxshilik qulog'i bu nima degani sizlarga yaxshilik qulog'i degani rasululloh sallallohu alayhi vasallam sizlardan faqat yaxshilikni qabul qilganlaridan bu soddaliklaridan bir rasulullohni unaqangi siyosatlarni bilmaganliklaridan emas sizlarga yaxshi bo'lsin deb shunaqa qiladilar rasulullohni qo'llaridan keladi seni olib kelib munofiq deb o'ldirtirib yuborish bahonang yo'q deb izingdan odam qo'yib bahonang yo'qligini isbotlab keyin seni o'ldirtirib yuborish rasulullohni qo'llaridan keladi qachon bo'lsa sahobalar qilichini yalang'ochlab turardi chopamiz yo rasululloh deb olloh aytyaptiki sizlarga yaxshiku bu rasululloh quloq bo'lsalar deyapti sizlarga yaxshilik qulog'i ya'ni yaxshi gapni eshityaptilar sizlardan da qabul qilib qo'yaadilar zohiriylarni olib mo'minmisan deydilar ha desa yaxshi ko'ryapsizmi yaxshilik qilog'i degani jihodga borasanmi yo'q desa nimaga uzring bormi ha yaxshi odiku mana sariqlarni qizlar meni aldab qo'yadi desa ha ho'p yaxshi sariqlar qizlari seni aldab qo'ysa mayli qolaver dedilar bittasi kelib tuyam yo'q desa yaxshi ko'ryapsizmi nima bo'lsa rasululloh yaxshi deb turardilar o'zini uh, deyapti olloh sizlarga yaxshilik qiladiku bu rasululloh ham sizlarga yaxshilik qilsada ham sizlar endi kelib u kishini malomat qilasizlarmi yaxshilikdan boshqa narsani eshitmaydilar rasululloh yaxshilikdan boshqa narsani gapirmaydilar va keyin olloh aytyaptiki ih ollohga ishonadi u kishi va yuminu ki lil mu'minin va mo'minlarga ishonadi ya'ni sizlarni zohiriylarni qabul qilib qo'yganligi ollohga ishonchlari kuchliligidan tavakkullari kuchliligidan senga o'xshagan işte to'rt beshta qaran qasang'i yonlarida jihodga chiqmasa hech olloh u kishini xorlab qo'ymasligiga ishonganlaridan bu laqmaliklaridan emas yu'minu yominui ollohga ishonadi u kishi sizlarga shuning uchun hech ehtiyoji yo'qligidan bor ketaver deb nimani bahona qilsang uzr beraveradi va yu'minu lil mu'minin mo'minlarga ishonadi mo'minlarga ishonadi degani endi bu haligi fikrga raddiya sahobalar kelib rasulullohga nima fikr bildirishsa qabul qilaverardilaru hech rasululloh sahobalarni kim qo'yibdi ki senga fikr bildirishga demaganlar ana bu mo'minlarga ishonganliklaridan atrofidagilarga ishonganliklaridan rasulullohni ishonchidan o'tgan odamlar ular shuning uchun ham ishonyaptilar hech bir tanimagan odamlar kelib bir narsani maslahat bersa ishonib ketaveradigan bir shunaqangi sodda odam bo'lmaganlar subhanalloh bu sifatni hozir qarang hozir ham musulmonlarga ishlatilinadi munofiqlar tomonidan da'vatchilarga bo'lsin amirlarga bo'lsin bular deydi juda sodda odamsizlarda sizlar deydi kim nima desa ishonib ketaverasizlar bir joyda bir to'p odam to'dalanib deydi bir uh, da'vat qilsa deydi birdan qo'shilib ketaverasizlar o'sha yerga deydi bir joyga bir odam bir, bir to'p odam o'tirib deydi jihod boshlasa bir deydi birdan qo'shilib ketaverasizlar juda bir sodda odamsizlarda sizlar deydi nimani eshitsanglar ishonib ketaverasizlar deydi ha u deydi qancha o'yin bo'lyapti uni tagida deydi yoki hozirgi kunda ham mana qarang bir balo tarqasa ollohga ishonganingizdan ollohni qudratiga ishonganingizdan kavniy sunanlarni bilganliginizdan ollohni balosi desangiz juda sodda odamsizlarda bu deydi bu baloni yigirma yil avval masonlar aytib qo'ygandi deydi siyanistlar buni chiqardi aytib qo'ygan desa juda sodda sizlarda nima tarqasa ishonib ketaverasizlar deydi bu siyosat bo'lyaptiku bu deydi bular aslida tushunmaydi ollohni siyosati bo'layotganligini nimani eshitsa ishonib ketavermaydi odam to'g'ri lekin bu ollohga iymoni kuchli bo'lsa odamni hayotga boshqacha ko'z bilan qaraydi munofiq esa buni tushunmasdan sodda deydi sizni keyin olloh aytyaptiki mo'minlarga ishonadilar u kishi masalan bir odam kelsada oldizga hozir tasavvur qiling siz volohiy mo'minman men desa majbur siz ishonishga qanday ishonmaysiz mendn oldinga bir odam keladida masalan valoh men deydi faqat yaxshilikni istayapman deyd masalan menga ilm bering deydi savolimga javob bering deydi men shunda endi aqllilik qilib sodda bo'lmaslik kerak gul bo'lmaslik kerak deb u odamni o'zimdan uzoqlashtirishim kerakmi axir unda men ollohga ishonchim qayerda qoladi yo'q buni tagida bir gap bor deb men u odamdan shubhalanaversam ollohga ishonchim qayerda qoladi meni munofiqon mana shu narsani tushunmasdi rasululloh u soddaliklardan emas aksincha ollohga ishonchlari kuchliligidan bir odam kelib men mo'minman a rasululloh men bir bahona bo'lsa bahonasini aytsa mana bu yerda uzrim bor desa rasululloh yaxshi deb qabul qilib qo'yaverardilar chunki vollohiy degandan keyin qanaqa qilib unga yana siz shubhalanasiz siz inkor qilmaysiz ehtimol rostdan munofiq ham deyveradi mana olloh aytyapti lekin sizni qo'lingizdan keyin boshqa hech nish kelmaydi iloji yo'q qabul qilishingiz kerak uni safizga kiritishingiz kerak zarar bo'lsa ham garchi sizga va ehtiyotingizni olib kuzatishingiz kerak u odamni lekin ishonishingiz iş kerak zohirdan bo'lsa ham ko'ngliz taskin topmasa ham olloh mana shuni aytyaptiki rasululloh u soddaliklardan emas ollohga ishonganlaridan mo'minman degan odamga ishonganlaridan bu ki, demez, den, va sizlardan iymon keltirdim deganlarga rahmat ekanliklaridan deyapti xursand bo'lmaysizlarmi rahmat sizlarga iymon keltirdim deganliklaringiz sizlarni de qabul qilib o'tiribdila rasulullohga ozor beradigan kishilarga alamlik azob bor dedi mana endi mana bu yerda qarang olloh rasuliga aytilingan tanani yaxshi suratga yui yuboryapti mana shu uslubni ham biz hayotda o'rganib olishimiz kerak nam devor bo'lmang nima degani nima aytilsa sizga ey to'xta sen nima demoqchisan menga tegiryapsanmi deb shuni keyin o'sha bilan yoqalashib uz o'zizni oqlamoqchi bo'lib unaqa bo'lmang nima sizga aytilinsa yutib uboring shuni yaxshilikka yuyib mana qarang hozir olloh quloq degan gapni rasulullohdan inkor qilmayapti qarang quloqemas u kishi demayapti chunki e rostdan ham quloqlaridan eshitganlaridan aytyapmizu mana olloh aytib tursa qabul qilganlar iloji yo'q uni bu quloqdan kirgan gap qabul qilinadida endi shuning uchun ham olloh buni inkor qilmayapti faqat yaxshilikka yuyib yuyuoryapti xuddi shunga o'xshagan yana bir misol quraysh kofirlar rasululloh sollallohu alayhi vasallamni muzanmam dedi muhammadi ziddi sallallohu alayhi vasallam muzammam muhammad maqtalingan bo'lsalar muzammam yomonlangan degani rasululloh sollallohu alayhi vasallam bu narsani inkor qilmaganlar shunday balki yutib yuorganlar qavming muzammam degan odamni malomat qilib yotibdi deganlar men muzammam emasman men muhammadman deganlar yo'q to'xta se sen menga tegirmoqchimisan nimaga meni ismimni gapiryapsan deb shu odam bilan yoqlashib ketmaganlar bunaqangi dushmanlarni chunki kuydirishga mana shundan yaxshi yo'l yo'q nima tana toshi otsa yutib oing bekor ketsin ko'rsin u otayotgan tana toshlarini olloh mana bu yerda hozir rasulloiga mana shu bir sifatni qo'lladi keyingi oyatda olloh taolo aytadi al munafiqu mavzu bu al bu ollohni so'zidan olinyaptiki munofiq ya'ni odamlarni rozi qiladi lekin bu degani olloh rasulini rozi qildi degani emas alloh taolo bu haqida aytadi Wa rasuluhu an yurduhu in kanu mu'minin ular qasam ichadi olloh bilan sizlarni rozi qilish uchun ko'ryapsizmi bizni qanaqangi nozik tomonimizdan tutadi ular olloh bilan degandan keyin biz yo'q de deyolmaymiz buni munofiq yaxshi biladi shu uchun ham kelib bizni ichimizga olloh bilan kirib oladi olloh bilan kirib oladi degani ollohni o'rtaga qo'yib kirib oladi ichimizga biz buni landovurlikdan qabul qilmaymiz lekin olloh bilan degandan keyin ishonishga majburligimizdan bu garchi ko'nglimiz taskin topmasa ham deyapman ya'ni shuning uchun olloh aytyaptiki ular keladida olloh bilan sizlarga qasam ichadi sizlarni rozi qilish uchun ya'ni ishonchliklariga kirish uchun holbuki olloh va rasuli haqliroq rozi qilishliklariga agar mo'min bo'lsalar olloh buni mo'minlarga inkor qilmayapti sizlar ular vallohi desa ishonmanglar demayapti demak bizni vazifamiz ishonish garchi bopladim deb o'ylasa ham munofiq lekin biz ollohga unga ishongandan ko'proq ishonamiz qarabsizki munofiq boplanib qoladi o'zi munofiq o'zi boplanadi u biz uni tushunmayotganimizdan emas mana aytyapmiz hayotiy bitta misol avval ham ko'p aytib berganman misrda bir quloq bor edi cho'ntagiga diktafon solib hamma gapni yozib yurardi o'zicha hammani boplayapman deb yurardi hamma bilardi uni kimligini lekin qo'yib qo'yardik ha? hattoki borib elchixonalarga hammaga xabar berib yurardi kim nima qilyapti nimadan dars o'tyapti kim kim bilan birga ki. hamma narsani aytib yurardi o'ylardiki hech kim uni bilmaydi hamma bilardi uni ana shu odam yetti yilmi sakkiz yilmi yurdi misrda o'zbekistonga ketdi qamalib ketdi chiqdimi yo'qmi olloh biladi nima bo'ldi qamalib ketdi ko'ryapsizmi musulmonni o'zicha boplab yuribman degan odam musulmon landavr emas u sizga shayton bilan kelsa siz unga olloh bilan borasiz u nima qila oladi keyin u boplab yuribman degan odam o'zi boplanib qoladi vaqt faqat u zarar <laughs> bermaydi bizga u chunki hech kimdan yashirayotgan <laughs> joyimiz yo'q <laughs> dars qilinayotgan bo'lsa nimaiki dars bo'lsa shundoq ham internetga chiqadi nimani yashirasiz undan nimani to'polon qilasiz u bilan shu uchun ham ya'ni bu yerda unaqangi odamlarni qo'yib qo'yiladi rasululloh ham qo'yib qo'yganlar mana ular o'zicha bopladim deb yursa olloh ularni boplab qo'ygan mana endi siz tasavvur qiling shu oyatlarda aytilayotgan gaplar hozir shu munofiqlarga yetib borgan nima degan odam bo'lgan ular endi qarang sharmandalikni ko'ryapsizmi hamma bilib o'tiribdi kim haqida aytilnayotganligini bundan ortiq sharmandalik bormi jamiyatni ichida hozir sizga men bir sifatni bilsamda sizni gapiraversam ge -ge ha deb hamma bilsa men sizni ge gapirayotganligimni faqat ismingizni aytmasam shamandalik bo'ladimi qachon eshitsangiz o'sha oyatni yoki o'sha hadisni yoki qachon keyin mana shu darsda eshitsangiz masalan shu men haqimda gapirilgan turaversangiz bu ma'naviy ezish ularni lekin bu nodonlarni ko'zi ochilmasdi mana aytyaptiki olloh rasuli haqlikku rozi qilishlariga agar mo'min bo'lsalar mana shu oyatlar hozir bizga bitta shariy hukmni belgilab beradi dunyo hukmi boshqa olloh hukmi boshqa ollohni huzuridagi hukm dunyo hukmida biz ular mana olloh etsa hop deb qo'yaveramiz lekin bu degani olloh huzurida ham o'tib ketadi u degani emas lekin qiziq joyi ular o'ylar ekanki uyoqa ham o'tib ketadi shu shudeb o'ylar ekan alloh taolo qur'onda aytgan buni ertaga munofiqlar ollohni oldiga borib sizlarga dunyoda qasam ichgandek ollohga ham qasam ichadi ya'ni dunyoda o'tib ketgandek sizlarni sinovlaringdan qasam bilan o'ylashadiki ollohni oldiga borib <laughs> ham o'tib ketaman deb o'ylaydi olloh ularni ustidan kuladi shunda iste'zo qiladi ya'ni buni oyatda aytgan alloh taolo ular <laughs> allohni iste'zo qilganligi uchun olloh ularni iste'zo qiladi qanday qilib desangiz qo'yib qo'yadi qiyomatda ham mo'minlar safida qaraydi o'tiribdi hamma sig'ingan ilohi bilan ketsin deydi olloh butga sig'ingan butga ketadi quyoshga sig'ingan quyosh bilan ketadi jahannamiga va hokazo mo'min mo'minlar bilan munofiqlar o'tiribdi ular o'ylaydiki biz o'tib ketyapmiz deb o'ylaydi hattoki keyin sirot oldiga borilganda sirotdan o'tish paytda endi yog'i jannatda chunki ana shunda mo'minlar bilan ularni o'rtasiga bitta divol qo'yilinadi va ularni nuri o'chirib qo'yilinadi oyog'ini tagida ko'rish kerakda siratda yurishlig uchun mo'minlar o'tib ketadi ular ana shu yerda qolib ketadi unduruq to'xtanglar bizga ham ozroq nurlaringdan beringlar deb qolib ketishadi ular shunday qichqiradi ular mo'minlarga qarab qichqirishadiki axir biz sizlar bilan emasmidik nimaga bizni tashlab ketyapsizlar sirotni oldida endi deydi munofiqlar qichqiryapti mo'minga qarab mo'minlar aytadiki qolu bala ha biz bilan birga edinglar ko'ryapsizmi mo'minlar ham demak sirotni oldiga borguncha munofiq indashmaydi chunki olloh indamay turibdi ularga dunyoda aldab o'tib ketyapman degandek sirotni oldigacha aldab mo'minni ichida qo'yib qo'yinadi to'g'ri deydi ular dunyoda biz bilan birga denglar o'zlaringni o'zlaringga fitna qildinglar va poylab o'tirdinglar musulmonlarga bir balo kelishligini ollohni nusrati kelishligidan shakda o'tirdinglar orzu havaslar sizlarni aldadi deb mo'minlar ana shu yda munofiqlarni tashlab ketib qolishadi qorong'ida zulmatda shu bilan keyin jahannamga yiqiladi ular olloh oyatda aytgan ular jahannamni eng past tabaqasida ular eng past tabaqasida demak mo'minni aldagan bilan mana allohni aldaolmaydi olloh uni aldab qo'yadi qiyomatda ham o'zi o'tib ketaman deb turgan joyida eng oxirgi joyda en olloh uni sharmanda qiladi bu narsani siz tushunyapsizmi haligi bir qadam qolgan paytda jannatga yetishligida endi qanaqa qilib xursand bu odam mo'min bilan birga ketyapti tasavvur qiling o'ylayaptiki o'tib ketdim men deb o'ylayapti xursand o'ziga o'zi shundoq jannatni ko'radi hozir nari yoqqa o'tsa sirot ko'prigidan jannat, jannat. bo'ldi men yutdim degan joyida oxirgi lahzada shundoq jahnimga oboadi bu qanaqangi ma'naviy azob bu undan ko'ra ko'rmay kuymay ertaroq tushib ketsa yaxshi edi to'g'rimi yo'q olloh ularni ana shunaqa kuydiradi mo'minlarni aldaganligi uchun ularni olloh aldab qo'yadidegani ana shu ollohni aldayman deydi olloh ularni aldab qo'yadi keyin demak aytmoqchi bo'lganim shu ediki bizni hukmimiz ya'ni bizni nazdimizdagi hukm boshqa ollohni nazdidagi olloh huzuridagi hukm boshqa mana hozir qarang munofiqlar mo'minlarga o'sha yerda aytyapti makum biz sizlar bilan emasmidik dunyoda demak biz bilan birga bo'lgan ular dunyoda biz ularni mo'min deb muomala qilganmiz salom alik qilganmiz ular bilan kerak bo'lsa ularni bir uyda ovqat yeganmiz zohirdan muomala qilaveramiz biz ularga va o'lsa borib janozasini ham o'qigan bo'lishimiz mumkin kerak bo'lsa biz zohirga buyurilganmiz shunda mana mo'minlar aytadi ol to'g'ri biz bilan birga edinglar lekin endi foyda bermaydi ana shu dalil deyapman dunyoviy muomalada munofiqqa mo'min muomalasini qilaverasiz lekin oxiratda bu unga baribir o'tmaydi shuning uchun ham aytdik rasululloh sollallohu alayhi vasallam mana shuncha munofiq bor ekan qarang tabu g'azotida saksonta munofiq uzr so'rab yuribdi hammasi shularni birontasiga rasululloh sallloh alayhi vasallam xotinlariga aytinglar xotininglar yani eringlarni sizlar murtad eringlar sizlar ajrashinglar eringlardan demaganlar chunki zohirda olingan u ular keyin kelib yolg'ondan bo'lsa ham qasamlar ichib yo biz aytmadik undaydi de, bundaydi deb bahonalar qilgan shuning uchun rasululloh ularni hech xotinlariga masalan eringlardan taloqsilar va eringlar olib kelgan go'shtdan yemanglar harom u demaganlar biz zohirni olamiz ya'ni lekin yana takror aytyapman o'sha zohirda olishda ular biz unday emasmiz deb qasam ichib turgan masalan mana oyatlar tushyaptiku hozir sizlar yolg'on aytyapsizlar uzuringlar yo'q degan ular vollohiy biz unday qilganimiz yo'q deb haligi hazillashuvdik boshqa qiluvdik deb turgan ana shu uchun zohiriga taslim bo'lib musulmon muomalasi qirilavergan lekin hozirgi zamonda aytyapmiz bu munofiqlar qo'rqmay qoldi mo'minni zardasi yo'qligidan shuning uchun ham ular kerak bo'lsa hozir tan olyapti ha men shunaqaman nima deysan deydi ko'ryapsizmi ana endi bu ochiq murtad bo'ladi unga siz ochiq murtad muomalasini qilishingiz kerak u sizga kelib vollohiy men unday qilganim yo'q deb yalinib yalpayib tursa bilasiz yolg'onni aytayapti qasamini ham ana shunda deyapman men siz unga musulmon muomalasini qilaverasiz ovqat nye yeyverasiz kerak bo'lsa o'zi janozasini ham o'qiverasiz chunki sizga vaolloh deb turibdi undan boshqa sizda ilojigiz yo'q lekin aksi bo'lsa nima deysan shunday qildim men yana qilaman kerak bo'lsa nima demoqchisan ana shunaqa gapni gapirib turgan munofiq bo'lsa xoin ochiq murtat bo'ladi u u dunyoviy hukmdi ham ya'ni alloh huzurida o'zi shundoq ham dunyoviy hukmda ham uni siz keyin hech qanaqa musulmoncha muomala qilmaysiz unga ya'ni bironta munofiq topib olmaysiz rasululloh zamonida qilganman Kı qilaman ham degan munofiqni aksincha hammasi uzr so'rab turgan kechiring kechiring bilmasdan qilib qo'yibmiz unday bundaydb deb ana shu uchun rasululloh ularga musulmon muomalasini qilganlar keyingi oyatda olloh taolo aytadi ular bilmaydilarmiki kim olloh rasuliga teskari yo'lda bo'lsa unga jahannam azobi bor unda abadiy mangu qoladi mana bu xor qiluvchi buyuk azobdir mana munofiq haqiqiy kofirligiga dalil o'qigan namoz ro'zasi vallohi billahilari unga foyda bermasligiga dalil mana shu oyat qarang Anna naro jahannam u munofiqlarga olloh rusuliga qarshi chiqqanlarga naro jahannam deyapti olloh unda mangu jahannamda hozir o'tadi oyatlarda olloh ularni ochiq mushuklar bilan birga deydi jahannamda mana bu dalil hech namoz o'qib turib odam munofiq bo'lib qolishligi voh deb turib ro'za tutib turib munofiq bo'lib qolishligi hech ajablanarlik narsa emas bu keyingi oyatda olloh aytadi endi biz oyatlarni qisqa qisqa o'tib ketyapmiz chunki bularni tafsirida yana to'xtalamiz hali yahzarul munafiquna an alayhim tunabbi'uhum bima fi qulubihim qul innalloha ma tahzarun munofiqlar doim qo'rqib turishadilar xavotirda ular haqida ularga qarshi bitta sura nozil qilinishligidan qo'rqib turadilar sura nozil bo'lib ularni qalblaridagi narsalarni xabar berishligidan ular qo'rqib ayting siz ularga sizlar mazxara qilaveringlar mo'minlarni ya'ni olloh sizlar mazxara qilayotgan narsalaringni chiqarib qo'yadi mana shu oyat dalilki munofiqni fosh qilish bir biringni emas bizda odamlarga haligacha shu gapni tushuntirib bo'lmayapti ey bir biringni kovlab yuraverarekansanda deydi men bir dinga amal qilayotgan dinim deb kuyib yonib yurgan bitta odamni borib tirnog'ini orasidan kirgizlsam mana shunda ayting menga siz nimaga aybini oqtaraverasiz shu odamni deng lekin mana sifatlar qarasangiz vominhum mominhum degan sifatlarga tushib turibdi mana shunaqangi odam bo'lsa uni ayblarini kelib ummatga fosh qilib berish musulmon musulmonni aybini kovlash deyilmaydi buni olloh aytyaptiki munofiqlar ular qilmishlarini qalblaridagi narsalarni fosh qiladigan bitta surat tushishligidan qo'rqib turadi ayting sizlar mazxara qilaveringlar mo'minlarni olloh chiqaraveradi sizlarni mazxara qilayotgan narsalaringni qo'rqayotgan narsalaringni olloh chiqarib qo'yaveradi voqelikka deyapti olloh chiqaradi de deganligi dalilki bu narsa g'iybat emas yoki musulmon musulmonni aybini kavlashmas yoki musulmonlar birligiga putur yetkazishemas hozir odamlar o'ylaydiki jamoatni ichidagi ana shunaqangi munofiqlarni fosh qilsangiz jamoatni birligiga sen deydi putur yetkazyapsan deydi rasululloh zamonida musulmonlar jamoat edi mana hech bi ularni birligiga bir putur yetkazish hisoblanmadi endi sizga savol rasululloh zamonlaridaki munofiqlarni fosh qilish zaruriy bo'lgan ekan olloh oyatlar tushirib ularni bir sifatlari bilan belgilab aytib qo'ygan ekan endi bizni zamonamizda munofiqni fosh qilish nima uchun kerakemas bo'ladi siz aytishingiz mumkin ha olloh fosh qilgan sen qanday fosh qilasan biz olloh fosh qilgan qoliplarga solib ko'rib odamlarni fosh qilamiz sen qaydan bilasan olloh biladi deydi ha olloh biladi yani ana shu bilgandan olloh mana bizga qoliplar belgilab bergan xohlagan odamlarni olib kelib mana shu qolipga tashlanglar munofiq bo'lsa shu qolipga shundoq tushadi mana sifatlarga butun jamiyatni o'tkazib chiqasiz siz ana shunaqa rengindan bu zaruriy narsa chunki siz o'shanaqa odamlardan keyin ehtiyotingizni olib ish qilasiz ularni oldida harma narsani gapiravermaysiz ularga ishonmaysiz va ularni bunaqangi jiddiy ishlarga umuman kirgizmaysiz bu musulmon jamiyat uchun lozim olloh aytyaptiki munofiqlar ana shunaqa qo'rqib turgan ular haqida bitta surat tushishligidan endi bu yerda ajoyib bir narsa bor sura tushishligidan qo'rqyapti qarang axir bu ollohga iymondan emasmi surani tushishini bilyapti demak qilmishini hozir qilib yurgan ishini uni olloh ko'rib turganini bilyapti tushunyapsizmi va olloh shuni rasuliga xabar berib qo'yishligini ham bilyapti bu iymon emasmi bu bu iymon aslida bu qayerdan kelib chiqqan mana shunaqa voqealarda fosh qilib tashlanganidan kelib chiqqan olloh ularni nechi marta mana fosh qilib tashlayapti ular shundan keyin bilganki rostdan ham olloh eshitib o'tiribdi ularni rostdan ham olloh xabar qilyapti rasuliga bo'lmasam qayerdan bilyaptilar rasululloh ularni ichlaridagi gaplarni mana hozir hijratni to'qqizinchi yili bo'lsa bu tabuk g'azoti aytdik badrda ham munofiqlar mirin siin qildi uhudda ham munofiqlar mirin silin qildi oyatlar tushdi ahzobda mirin siin qilishdi oyatlar tushdi hijriy uchinchi yil beshinchi yil bo'lyapti bu voqealar undan keyingi voqealarda ham umra hudiyada unda ham shunaqangi miin silin qilishdi oyatlar tushdi haybar g'azotida oyatlar tushdi hammasi bularni ishontirganki rostdan olloh eshitib turibdi rostdan rasuliga xabar qilyapti endi savol nega unda munofiq ular ko'ryapsizmi mujarrat tasdiq foyda bermaydi amal bo'lmasa agar mujarrad tasdiq degani shunchaki ishonib turish odamlar hozir o'ylaydiki munofiqlik desa kim haligi aytganimizdek bir masalan o'zi sionist yoki bir yevriy yoki bir masalan xristian qip qizil kofir o'zi qalbida zarracha iymoni yo'q kelganda bizni ichimizga musulmon bo'lib kirib olgan ana shundigina munofiq deb o'ylaydi odamlar yo'q ana shundan keyin odamlar o'ylaydiki senda munofiqlik alomati topilyapti mana olloh xabar qilib qo'ygan qolipga tushyapsan sen shunday munofiqlar qolipiga desangiz axir men bilamanku o'zimni deydi men ollohga ishonaman deydi ollohdan qo'rqaman ham deydi kerak bo'lsa men munofiqma emasman deydi mana shuni aytyapmiz inson ollohdan qo'rqib turib munofiq bo'lishligi mumkin dalil olloh aytyapti munofiqlar qo'rqib turadi ular haqida bitta surat tushishidan bu ishonishdanmi olloh borligiga u fosh qilib qo'yishligiga ishonishdan u lekin bu iymon bo'lmayapti ko'ryapsizmi qanaqangi xatarlik narsa bu nima uchun chunki bizni shunchaki qalbimizda olloh bo'lishi bu iymon emas bu murjiylarni şey, ishi u olloh qalbimda yuragimda degan narsa biz ana shu qalbda yurakdagi ishonch taqozo qilganga qarab amal qilishimiz kerak shunda mo'min bo'lamiz ana shu ollohdan qo'rqsak mana bitta surat tushirib bizni shamanda qilib tashlashdan shunaqangi munofiqona gaplarni gapirmasligimiz kerak unda ollohdan qo'rqsak bitta surat tushib bizni shamanda qilishligidan musulmonlarga yomon gumon qilmasligimiz kerak o'lib ketadi bular hozir hammasi bular rasulullohga yoki mana bunaqangi quloq deb rasulullohni ustidan kulib yoki rasulullohni <laughs> it sigirsa it simirsa egasini qoparkan deb mana shunaqangi gaplarni gapirishlik bu gapni gapirayotgan paytda ularni ollohdan qo'rquvi yo'qligidan dalil bu keyin gapirib qo'yib qilar ishni qilgandan keyin qovun tushirgandan keyin keyin aqli ishlayapti endi olloh bitta oyat ya deyapti yoki hali keladi ba'zilar mana sahobalarni semiz qorilar deb masxara qildi semirgan qorilar deb mana shunda ham oyat tushadi kofir bo'ldinglar sizlar iymoninglardan keyin deydi shunda mana abdulloh numor aytganlar ularni birlari yig'lab rasulullohni tuyalari orqasidan ergashib kechiring ya rasululloh deb yurardi olloh esa nima derdi uzr so'rab o'tirmanglar iymondan keyin kofir bo'ldinglar ko'ryapsizmi bu odam qo'rqib ketgani ollohdan qo'rqib turishi kofir bo'lasan sen hozir desangiz ham qo'rqib ketishligi iymon borligiga dalil bo'lmas ekan agar shu narsaga qarab amal qilmasa avvaldan hozir haligi ayol chiqdi mana rasulullohi yani masxara qilgan endi chiqib aytyaptiki men musulmonman deyapti qarasangiz mana men deydi xudoga ishonaman deydi kerak bo'lsa namoz o'qiyman men deydi rasulullohni yaxshi ko'raman deydi endi odamlar o'ylaydiki mana shuni hozir siz kofir bo'ldi desangiz shu ayolni qara nima deyapti bu deydi munofiqlar nima degan qo'rqqan ular oyat tushishidan ular haqida bitta hozirgilar odamlardan qo'rqayotgan bo'lsa sharmanda bo'lishdan ular ollohdan qo'rqqan oyat tushirishligidan lekin bu ularni mo'min qilmagan yig'lab rasulullohni tuyasiga osilib yurgan kechiring men kofir bo'lmayden lekin bu, bu uni mo'min qilmagan ko'ryapsizmi qanaqa xatarlik narsa bu nifoq degani faqat haligi aytganimdek sianist odam ichimizga bizni o'zini musulmon qilib kirib olganligigina munofiqlik emas siz tushunmabsiz unda tabuk surasi qur'onda bitta munofiqun degan sura ahzob surasida yarmidan ko'p oyatlarda munofiqlar haqida gap ketadi ki baqara surasida qancha oyatlarda varaq varaq munofiqlar haqida gap ketadi olimiron surasida niso surasida qancha oyatlarda munofiqlar haqida gap ketadi moyda surasida qancha bular haqida gap ketadi bu shuncha gap nima kerak edi munofiqlik siz o'ylagandek bittagina sifat bo'lsa agar uki yuqorida aytganimdek ichida umuman iymon yo'q o'zi bir yahudiy ichimizga kirib olgan musulmon bo'lib shu shugina munofiq bo'lsa buncha minhum va minhumlar nimaga kerak ulardan biri unday ulardan biri bunday degan yo'q bu munofiqlarni versiyasi ko'p u mana eng siz aytayotgan eng birinchi versiya munofiq ular eng birinchi chiqqan munofiqlar ular ya'ni qip qizil kofir o'zi ichimizga kirib olgan mo'minman deb yo'q keyin ularni har xil shakli shamoyili chiqqan har xil toifasi chiqqan ularni keyin xilma xil rang barang tomirlaydi daraxtlagan ular ham shoxalagan mana shuning uchun ham odam bunaqangi sodda o'ylamaslik kerak munofiqlar haqida ya'ni qo'rqib turadi deyapti ular haqida bitta surat tushib ularni qalblaridagi narsani xabar qilib tashlashligidan ayting sizlar masxara qilaveringlar ana shunaqa olloh sizlar qo'rqayotgan narsani chiqaraveradi endi aytyapmanki rasulini zamonidaki buni olloh chiqarar ekan buni fosh qilinish kerak ekan endi bizga o'xshagan hozirgi bunaqangi zayb zamonlarda batariqa alo munofiqlarni sifatlarini chiqarib tashlash kerakmikan yana keladi sen qanday chiqarasan olloh chiqargan deydi yana o'sha gap olloh chiqargandan çıkar chiqarasiz olloh chiqargandan qiziq ekanda odamzod oddiy kasallikni bugungi kunda qarang mana virus tarqayapti to'g'rimi aa bir qo'liga haligi pistoletga o'xshagan apparatchani olib olgan doktorlar qarab turib kelyaptida kelgan odam peshonasiga tutib ko'ryapti o'sha narsani ha yashil chiroq yonyapti o'taver sog' ekansan deyapti qayerdan bilasan sen ichida kasal borligini uni deydimi birov qizil chiroq yonsa ha deyapti bu istimasi bor ekan olib ketinglar ma deyapti ana bitta bitta odamlarni ana shunaqangi ro'yxatdan o'tkazishyapti şey bitta bitta shundan ajralib ketaveryapti buyog'i kasallanganlar de deyapti mana bu mana sog'lar qayerdan bilasan sen odamni ichidagi ko'rinmas narsani uni ichida virus bor yo'qligini yutalgani yo'q bu odam va isitm nima qilganligi yo'q masalan burni oqqani yo'q boshqa qilgani yo'q qaydan bilyapsan sen buni kasalligini desangiz ha aytadiki chunki mana mana shu narsa apparat shuni biladi deydi to'g'rimi endi bir apparat bilar ekan odamni ichida nima borligini temir ollohni kitobiga solib ko'rib bilib bo'lmaydimi kimni ichida nima borligini ha ollohni kitobida qoliblar bor mo'minni qolipi bor munofifni qoliplari bor kofirni qolipi bor mushrikni qolipi bor shundoq odamni olib kelib solsangiz shundoq ajratib beradi qaysidan ekanligingizni buni biz aytdik olloh qur'onda aytgan biz sizlarga shunaqangi kitob nozil qildikki unda sizlarni zikrlaring bor zikrlaring degani ana shu sizlarni ro'yxatlaring bor qaysi toifaga tushishlaring bor sizlar hamma insoniyatni qanaqangi bir toifasi bo'lsa bilingki shu qur'onda unga bir nasiba bor hammani ajratib beradi ana shundan bilamiz olloh bilasi sen qaydan bilasan deb o'tiravermaydi undan ya'ni shuning uchun ham aytayapmiz bugungi kunda ham munofiqlarni ochib berish bu ollohni mana qur'on nozil bo'layotgan zamonda bir qo'llagan sunnati bu olloh chiqaraveradi deyapti mana shu yerda qarang olloh muhrijun degan nimaga aytmayapti masalan illoh yuriju yuhriju ha? muhrijun deyapti yuhriju bilan muhrijunni o'rtasida farqi bor arab tilida muhrijun degani ismi foil deyiladi bu zamonga daxlsizlikni bildiradi biz usul tafsilda mana shu narsani ko'p aytdik tolimlar arabchani biladigan qur'onni tushunmoqchi bo'lsangiz mana shu narsaga e'tibor qiling Alloh bir o'rinda agar zamonga daxldor fe'l keltirish imkoni bo'lib turib zamonga daxlsiz bir ism keltirsa bu narsa zamonga daxli yo'qligini bildiradi demak shunga ko'ra hozir Alloh chiqaruvchidir deganligi Alloh chiqaradi demayapti bu deganligi rasulullohni zamoniga xos emas bu muhrij Alloh. chiqaraveradi qiyomatgacha qanday qilib chiqaradi vahiy nozil qiladimi yo'q nozil qilib qo'ygan vahisi bilan chiqaradi ho'p nozil qilib qo'ygan vahisi endi qur'on kelib odamlarni yuziga tamg'a bosib yuradimi qur'on kelib odamlarni yuziga tamg'a bosib yuradimi yo'q qur'onni tushunadigan odamlar tamg'a bosadi tushunyapsizmi endi bu narsaga ham bittasiga dalil ana shu uchun ham yer yuzida qur'on qolmaganda va yer yuzida mo'min haqqoniy mo'minlar mana shunaqangi odamlarni ajratib beradiganlar qolmay ketgan paytda qiyomatdan avval dobbatul ard chiqadi dobbatul ard yer hayvoni buni fitan darslarda de aytdik yer hayvoni chiqib hammani mo'min munofiqqa ajratib chiqaveradi bir qo'lida uzuk deyilgan yoki boshqa narsa kelib odamlarga ana yani shu narsa bilan hammani yuziga munofiq kofir mo'min deb tamog'i bosib ketaveradi endi sizga savol nega hozir chiqmaydi o'sha dobbatul arz nega chiqadi o'zi qiyomatdan avval u nima kerak uni hammani yuziga tamg'a bosib ketishligidan ko'ryapsizmi olloh chiqaraveradi kerak bo'lsa shu munofiqlarni fosh qiladigan musulmon qolmay ketsa hayvon chiqaradi kerak bo'lsa ertagidan o'sha hayvon keyin ajratib beradi kim mo'min kim munofiqligini ha endi siz kelib olib hozir bu yerda sen qayerdan bilasan deysiz sizga dobbatul arz bilsinmi unda dobbatula chiqsinmi agar bugungi kunda yer yuzida mo'minni munofiqdan ajratib beradigan odam qolmaganda dobbatula chiqqan bo'lardi demak bor ekan alhamdulillah yer yuzida mo'minni munofiqdan ajratib beradigan odamlar shuning uchun ham dobbatul arz chiqqanligi yo'q olloh fosh qilaveradi deyapti mana muhrij zamonga daxlsiz bu narsa faqat rasulullohni zamoniga emas bu shuning uchun ham deyapti ularni ustiga bitta surat tushirilishligidan bu nima degani ustiga tushirilish degani misol tarzida aytaman mana qarang xamir yoydiz xamir yoydiz endi shundan bunday xamirdan bir har xil shakllik bir pishiriq qilmoqchisiz nima qilasiz yoyilgan xamirni olib kelasizda yoyilgan xamirni ustiga qolib masalan yulduz shaklida gul shaklida boshqa shaklida olib kelib shu qolibni ustiga bosasiz to'g'rimi xamirni ustiga qolibni bosasiz shunday qaraysiz ajralib qoladi o'zi ustiga bosasiz uni gul gul shakli bo'lsa gul shakliga kirib qoladi yulduz shakli bo'lsa yulduz shakliga kirib qoladi va hokazo shuning uchun ham qur'onni olloh ana shunaqa deyapti odamlar yashab yotibdi yer yuzida mo'min bor munofiq bor kofir bor mushuk bor murtat bor har xili bor qur'on kelyaptida qolib qarang ularni shundoq ustiga tushyapti xuddiki haligi yoyilingan xamirni ustiga qolib tushgandek kim kimligi keyin o'z o'zidan fosh bo'lib qolaveradi huning uchun ham alloh aytayapman qarang alayhim sura fihim sura emas alayhim sura fihim desa kerak deb o'ylaysiz aslida chunki arab tilida fihim deyiladi odatda fihim degani ular haqqida degani yo'q haqqida emas faqat ularni ustiga tushiriladi sura bu bir tafsirda shunaqa alayhim ularni ustiga sura nozil qilinadi munofiqlarni bu ularni qolib shaklida ya'ni haqiqiy basharasini fosh qilinishligi uchun ikkinchi bir, bir tafsirda ulamolar aytganki antui degani alal mo'minn ya'ni mo'minlarga sura tushirilishligidan mo'minga tushgan sura esa keyin munofiq fosh qilib qo'yadi lekin birinchi tafsir quvvatliroq chunki arab tilida zamir zamir degani alayhim degan him zamir turibdiyu aqrob mazkurga qaytadi qoida bor aqrob mazkur degani munofiqlar bu yerda eng yaqin zikr o'tgan odam kim mo'minlar haqida gap ketayotgan yo'q bu yerda munofiqlar haqida gap ketayotgan ular degan narsa arab tilida ular sizlar degan narsalar eng yaqin kim haqida gap ketayotgundi o'shanga qaytarilinadi hozir bu yerda hech mo'min haqida gap ketganligi yo'q shuning uchun ham shu birinchi tafsir quvvatliroq deyapmiz degani ya'ni munofiqlar qo'rqadiki o'sha munofiqlar ustiga bitta sura tushirilishligidan ularni qilayotgan ishlarini qalblaridan foshb qo'yish o'zi sura nima degani sura surdan olingan sur degani hovlini atrofini o'rab qo'yiladigan devor degani sura sura demak bir necha oyatlarni o'rab qo'yilingan devor degani bu ham o'sha qolib ma'nosini bildiradi sura tushadi ular <laughs> haqida deyapti qarang qiziq alayhim aya emas qarang alayhim aya dedimi olloh munofiqlar <laughs> ular <laughs> haqida oyat tushishidan qo'rqadi dedimi yo'q ular haqida yani, sura tushishligidan qo'rqadi dedi nima farqi bor ekan sura bilan oyatni o'rtasida oyat shunchaki bitta oyat u beshta bo'lsin o'nta bo'lsin lekin sura degani surada de, cheklov qolib xususiyati bor ya'ni ularni mana qolipi tushadi degani ularni ustiga bitta qolib tushishidan qo'rqishadi ular endi siz qarang yana munofiqlar haqida sura tushar ekan sura quronda qiyomatga qadar tilovat qilinadigan ha siz endi ular haqida bir dars qilishlikni fitna deysizmi yoki bir birovni kovlash deysizmi olloh axir sura tushiryapti ular haqida oyat emas sura munofiqun degan sura bor deyaptiz qur'onda mana tabuk surasini fodiha deyiladi sharmanda qiluvchi sura munofiqlar surasi desangiz ham bo'ladi uni yani. ham tabuk surasini ya'ni shuning uchun ham bismilloh bilan boshlanmaydi tushunyapsizmi shuning uchun ham tavba surasi bismilloh bilan boshlanmaydi nimaga chunki munofiqqa bismillah yo'q bari munofiq kofir murtad ana shunaqalar haqida gap ketgan bu surada unga rohmani rohim yo'q ana shu uchun u bismillahsiz boshlanadi